bor ekan. Tabriklaymiz, молодец. Zo'r. Молодец. Tabriklaymiz. Молодец. Harakat qilib bayroqni ko'tarib, ha, bitta O'zbekiston bayrog'i, bitta Barsda. Va shuncha odam bor ekan. Mehnatlaringiz bilan. Tabriklaymiz, молодцы. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Biz chempionlarimizni shuni taqdirlab olaylik. Bularni mehnat qilgan ustoz. Qani, tabriklaymiz bitta. Qani? Shuncha odam bor ekan. Buni yetib qo'ymaysan. Qarsak chalib olaylik. Umar bayroqni qo'yib tur endi, bolam. Qani, ke, tabriklaymiz. Молодец. Qani? Voy, shuncha mehnat. Ha? Yo'q, ustoz ham qilib yurib ko'ramiz. Tabriklaymiz, zo'r. Xudo xohlasa undan ham yaxshi natijalar qilib yur. Biz senga ishonamiz, shuncha odam ishonadi mana. Qani, ke, tabriklaymiz. Молодец. Qani? Tabriklaymiz, молодец. O'zbekiston bayrog'ini shunaqa ko'tarib, cho'qqilarga chiqib yurlaring, tetik tetik bo'lib, bundoq qilib. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz?